Assalomu alaykum YouTube. Hozir bu alohida video desa ham bo'laveradi, yo ana videoni davom etsa ham bo'laveradi. Hozir chiqqan videoni o'sha mashinani damligi haqidagi video chiqardim. Mana bir oydan beri shuni ovoraman. Va nihoyat aybi topildi. Mana motorni almashtiramiz yoki ochamiz deb turgan paytimda aybi chiqdi. U mana mashinani damligi gazda damida mashina, o'sha aytib o'tganman. Gazda dam, benzinda odatdagidek yuraveradi, gazda dam. O'sha o'lchadik, hammasini ko'rdik. Kompressiyada silindrda kam chiqdi. O'shandan deb tashxis qo'ydim, motor qilish kerak edi yo yangi bosish kerak edi. O'zim ham keyin shu fikrga kelgandim. Endi случайно mana shu yerda o'tgan kuni gazator deyiladi, dozator desa ham bo'laveradi. Gazatorni yuvib ko'rdim tashqaridan. 10lik shpritsda benzin haydadim, bu tomondan napor bilan haydagandim. Ichidan o'sha mag'ar chiqdi, kir o'sha to'planib qolgan qoldiq aptolga o'xshab ketadi. O'sha benzin bilan erib chiqdi va tozalab tashladimda, keyin yurib ko'rsam, sразу mashina o'zgardi. Gazda вообще dam bo'lib qolgandi. Oxirgi 2 kunda minolmay qoldim, faqat benzinda yurdim. Keyin o'sha kelib, mana shu tavakkal o'sha yuvib ko'rsam, shu yo'ldan chiqdi. Bu yerda mana gazator, bu gazni mana hozir olib tashladim, shlangasini, gaz keladigan qismi bu. Shu gazator havoga aralashtirib beradi gazni. Bu ichkari tiqilib to'lib qolgan ekan, demak, shunaqa hozir qaror fikrdaman, chunki o'sha yuvganimdan keyin ochilib ketdi mashina. Hozir buni yechib olamiz, xullas yuvishni ko'rsatib o'taman. Biz mana drosini zaslonka bilan birga yuvamiz. Buni ham yechib olamanda, uni birgalikda yuvib tashlayman hozir. Bitta bo'shatamiz, mana воздушный sistemani hozir olib tashlaymiz. Hozir воздушный gofrani olib tashladim. Mana endi bu yerda odatchilar mana shishkalarni bo'shatib olib tashlaymiz. 4 ta mana 4 ta tomonida bolt bor. Shuni bo'shatamiz mana 10 boltga 10 patron tushadi. Men bular ko'rsatib o'tirmayman buni. Ochaman degan, bu yoqdan ochib ketaveradi. 4 ta bolt video cho'zilib ketmasligi uchun qisqa qilaman. Mana shu 4 ta boltni bo'shatsak chiqadi. Keyin mana bu yerda antifriz trubkasi bor. Zaslonkaga keladi, bu yerda qizdirib beradi bu yerda. Issiq turish kerak. Bo'lmasa mana qish kunlar muzlab qoladi buncha. Havo tez, havo oqimi bu yerdan tez o'tadi. Shuni hisobiga qish kunlar muzlashi mumkin. Shuni hisob olinganda bu yerda o'sha mana o'sha qizdirib turish uchun, muzlab qolmasligi uchun antifriz kanali keladi. Bir tomondan kelib, bir tomondan chiqib ketadi. Shuni keyin mana olib tashlaymiz. Mana do'stlar. Mana ahvoli qorayib ketgan mana. Mana tomonni qarang, mana qanchalik ko'rinadi endi hozirda. Mana ahvol. Shunday to'lib qolgan. Ichkarari ham. Mana. Mag'ar bo'lib ketgan. Hozir asosiy mana dozatorni yuvishim kerak mana. O'tkazib atib tozalab tashladim. Mana ichki qismida Mana qo'yib turaylik. Endi hozir baydan qanchalik ko'rinadi. Mana teshikchalar bor aylanasiga. O'sha teshikchalar bitib qolgan hisobiga gazda dam yurayotgan bo'lgan. Ustalar keyin motoris tashxis qo'ygan, o'sha kompressiya bitta silindrda yaxshi emas. O'shani hisobiga dam mashinani motor qilish kerak edi, gnezdo qoqish kerak edi. Lekin arzimagan mana shu narsadan hozir chiqib turibdi. Buni yuvib tozalab qo'yib ko'ramiz. O'zi mashina ancha o'ziga kelib qoldi, oldingi holatiga bashdi. Yuvib tozalab ko'raylik, nima bo'ladi. Mana kap sotib oldim, 15 ming so'm turadi. Mana shu kap bilan yuvamiz, juda qulay narsa bu. Shu napori bor o'zi, mana trubkachasi bor, kichkina trubkachasi. Mana shu bilan napor bilan o'sha har bitta teshiklariga urib chiqamiz. Mana tomonni ham ahvolini qarang, buni ham tozalash kerak. Mana hatto shu so'yinadigan mana trubkalari, kanallari ham to'lib ketgan, zang.
Olyapti bo'lash kerak. Karp tozalaymiz endi. Bu mana gazator, mana aylanasiga mayda teshikchalardan iborat. Har tomonidan maydan. Hop, mana bir yerdan gaz kirib ketadi-da, mana bu kanali bor, kanalda aylanasiga aylanadi-da. Har tomonidan chiqadi gaz, u mayda teshikchalar. Xuddi haligi mana gaz plitkasiga o'xshab aylanib yonadi agar yoqsangiz bu yerda. Gaz aylanib har tomonidan doira shaklida chiqadi-da, havoga o'shanda yaxshi aralashadi. Shu teshikchalardan taxminan yarmi to'lib qolsa ham, masalan, pastqi gaz u tomondan chiqa olmaydi-da. O'sha bir tomondan chiqqani hisobiga havoga yaxshi aralasha olmaydi-da. Shuni hisobiga yonmaydi. Yaxshi yona olmaydi aniqrog'i. Keyin mashina tortmaydi, dam bo'lib qoladi. Shu oxirgi 2 kun umuman tortmay qoldi mashina, benzinda yurdimda. Keyin o'sha ustalarga aytsam, shunaqa qilsam, endi benzinda uncha kamchilik yopilib ketadi deb tushuntirdi ular. Haqiqatda ham ba'zi mayda kamchiliklar benzinda yursangiz bilinmaydi-da. O'zim ham keyin shunaqa o'yladim, lekin keyin shuni bir tekshirib ko'rgancha benzinda bir yengil yuvib ko'rgandim, turgan joyida maydadan benzin haydadim. Shpritsda napor bilan. O'shanda mana qorayib chiqdi o'sha to'lib qolgan joylar. Endi hozir yaxshilab tozalab yuvamiz mana ahvol. Shunda sepamiz. Sразу mag'arni oqizadi, bu sразу eritadi. Maydan yuvamiz, maydan tiqsak. Mana. Butun mag'arlar chiqib kelyapti, chiday qilsin. Xo'p. Materialni tozalaylik. Zaslonga ancha to'lib ketgan ekan. Chiqish. Shunaqa qilib har tomonni yuvaveramiz. Asosan men gazatorni yuvib tozalashim kerak bu yerda. Baribir hammasini yaltiratamiz, uni ko'rsatib o'tirmayman karibda. Benzinda yuvsa ham bo'ladi. Bu yerlar benzinda yuvish oson. Faqat mana gazator ichini asosan mana ichida kanali bor, aytib o'tgandek, o'sha kanalni yuvish uchun albatta mana napor kerak bo'ladi ichiga. Yaxshilab sochishimiz kerak. Mana do'stlar tayyor, yaltiratdim yuvib, mana. Gryaz qolmadi, loyqa chiqqanda qoldi, hech narsa qolmadi, top toza bo'ldi. Ana asosan mana uni ichiga rosa sochdim, mana bu ozbaydan ko'rinmaydi, mana shu bo'g'im orqasida mana qirg'og'idan yon tomondan ko'rinyapti. Mayda teshikchalar bor, o'sha teshikchalarga asosan haydadim, mana har bittasini top toza suv chiqqancha rosa qora layqa bo'lib oqdi, mana oxir tozalandi, tozalab chiqqandan keyin to'xtatdim. Endi qo'yamiz joy-joyiga. Mana do'stlar, mashina tayyor, joy-joyiga qo'ydim, zaslonkani hammasini joyladim, sinab ko'rdim, mashina yaxshi. O'sha oldingi ilgarigi holatiga qaytdi. Tortish o'sha oldingidek. Mana o'sha gaz yetishmayotgan bo'lgan, o'sha zaslonkani hisobiga, zaslonka to'lib qolgani hisobiga, o'sha gazator to'lib qolgani hisobiga mana gaz bosganda ham damroqda, mana gazni oxirigacha gaz pedalni bosganimda ham mana 7 ga bormayotdi, mana xalastoy xotda ham o'sha yetishmayotdi gaz, xullas nimadir yetishmayotdi-da. Ana hozir gaz bossam
udar o't olishi ham o'zi yaxshi, o't olishi o'zi yaxshi edi, просто o'chib qolyotdi, o'chib qolishi bor edi, o'chib qolishi yo'q, yaxshi. Xullas, mashina o'zini holatiga qaytdi. O'sha sabab o'sha gaz yetishmayotgan ekan, o'sha gazatori to'lib qolgani hisobiga bog'dan gaz bosasiz, havo ko'p ketib qoladi-da. Va o'sha havoga o'sha yetarli gaz aralashishi kerak-da u yerda. O'sha gaz tortilishi kerak. Gaz tortilmayotgan, chunki gaz yo'li yopiq. Qisman o'sha ochiq bo'lgan, o'sha shuni hisobiga mashina dam. Va o'sha mana hal bo'ldi, o'zining holatiga, oldingi holatiga qaytdi. Endi mana o'sha narigi videoda ko'rib o'tganmiz, o'sha kamchiliklari bor, baribir o'sha kompressiya yaxshi emas bitta silindrda, baribir uni baribir qachondir to'g'rilash kerak. Asta-sekin cho'kib boradi u ham ko'payib. Lekin hozircha motor qilish shart emas, ochish shart emas, motorni o'sha oldingida yurib tursa bo'laveradi. Muammo hal bo'ldi asosan, damligi yo'qoldi mashinani. O'ta dam bo'lib qoldi, o'sha aytib o'tganim, oxirgi 2-3 kun gazda yurib bo'lmay qoldi, o'sha umuman gaz ko'tarmay qoldi mashina. Hozir ancha o'zining holatiga, oldingi holatiga qaytdi, masala hal bo'ldi. Lekin o'sha oldingida ko'rib o'tgan kompressiya bitta silindrda yaxshi emas, baribir o'sha kamchilik bor, uni baribir bartaraf etish kerak qachon, lekin hozircha yurib tursa bo'laveradi. U videoni ham chiqaraman, ko'rasizlar. U videoda ham ancha joylar, ancha kamchiliklar bartaraf etilgan, ancha cho'zilgan u video. Uni ham chiqaraman, oldin bu chiqsa kerak, baribir. Keyingi videoda yana ko'rishamiz. Ko'ramiz, unda ham ancha kamchiliklar bartaraf etilgan. Hozircha xayr.